assalomu alaykum qadrli muxlislar bugun sizni dunyoning eng hayratlanarli va noodatiy ko'llari reytingi bilan sizni tanishtirib o'tamiz ishoning ushbu ko'llar har qanday insonni lol qila oladi reytingimizni o'ninchi o'rin bilan boshlab birinchi o'rin bilan tugatamiz o'ninchi o'rinda dominika boyling qaynovchi ko'li dominika ittifoqi mittigina orol mamlakat bo'lib aynan shu yerda boyling nomli qaynaydigan ko'l joylashgan uning nomini ingliz tilidan tarjima qilganda ham aynan qaynovchi degan ma'noni bildiradi bu shunchaki o'xshatish emas boyling ko'lidagi suv harorati ikki yuz gradus selsiyagacha chiqishi mumkin va bunday vaziyatda u haqiqatdan qaynay boshlaydi ushbu suv havzasining yana bir o'ziga xosligi shundaki boyling maydon kattaligi bo'yicha dunyodagi barcha issiq ko'llar ichida ikkinchi o'rinda turadi ko'l issiq havo ta'sirida sanoqli daqiqalar ichida qaynab ketadi shu bilan birga suv harorati o'n gradusgacha ham tushishi mumkin bu fasl va ob havo sharoiti ta'sirida bo'lib o'tadi albatta ko'lda cho'milish mutlaqo taqiqlangan va hayot uchun xavfli sanaladi to'qqizinchi o'rinda laguna kolorado qonli ko'li o'rin olgan laguna kolorado suv botqoqlik mulklari konvensiyasiga kiritilgan xalqaro miqyosdagi muhim tabiat obyektlaridan biri hisoblanadi ikki ming yettinchi yilda ushbu mineral ko'l yangi yetti mo'jiza nomzodlaridan biriga aylangan ammo ovozlar soni yetmaganligi sababli tanlov finalidan o'ta olmagan tabiat qonunlariga xilof ravishda bu yerdagi suv moviy yoki yashil emas qizil rangda bo'lib ajoyib manzaralar bu yerga maftun bo'lgan flamingolar yalasi ko'lga o'ziga xos ko'rinish bag'ishlaydi suvning noodatiy rangi kunning turli qismlari va havo haroratiga qarab qizil yashil va to'q siyohrang tuslarga kiradi bu holatni suv dengiz o'tlarining yo'qligi va tuz shuningdek tog' jinsi cho'kindilari pigmentatsiyasi bilan izohlashadi to'q qizil suv oppoq bura minerallaridan tashkil topgan orolchalar bilan fantastik ko'rinish hosil qiladi yoz paytida bu yer anchagina iliqlashib qoladi ammo kechki paytga kelib havo harorati nol gradusdan ham pastga tushib ketishi mumkin ko'ldagi turistik ekskursiyalar odatda aynan iliq mavsumga mo'ljallanadi sababi shu paytda tabiat manzarasi ajoyib bo'yoqlar bilan go'zallashadi sakkizinchi o'rinni portlovchi nios ko'li band etdi kameronda joylashgan ushbu ko'l dunyodagi mashhur va sanoqli portlovchi ko'llardan biri uning ostida magnit qatlami bo'lib u ko'lni karbonat angidrid gazi bilan to'ldiradi va uning suvini ham karbonat angidrid gaziga aylantiradi bir ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yilda bu yerda ulkan gaz portlashi sodir bo'lgan va natijada bir ming yetti yuzta odam hamda yaqin qishloqlardan uch ming besh yuz nafar chorva mollar bo'g'ilib o'lgan bu tabiiy hodisa sabab sodir bo'lgan eng yirik anfiksiya hodisasidir bu hodisa xavfli dunyoning uchta portlovchi ko'llarida ham bor ammo aynan nius ko'li takroriy falokat manzili bo'lishi mumkin sababi ko'lning tabiiy o'zani juda mo'rt va yoruqlar borasida nozik reytingimizning yettinchi o'rnida orol dengizini nomini ko'rish mumkin orol dengizi bir vaqtlar dunyodagi eng katta ko'llar sirasiga kirgan va ming afsuski ayni kunlarda bu yerda qurib qolgan sahronigina ko'rish mumkin uning hududida ko'p vaqtlar avval ko'lning qanchalar ulkan ekanligini bildirgancha suv yuzasida suzib yurgan va bugungi kunda zang bosgan kema qoldiqlari ham ko'zga tashlanadi bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yildan boshlab orol sobiq sovet ittifoqiga tegishli irrigatsion loyihalar sabab kichiklashib borgan loyihalar ko'lni suv bilan ta'minlab turgan daryolar yo'nalishini boshqa tomonga o'zgartirishni ham o'z ichiga olgan edi hududning baliqchilik xo'jaligi va ekoturizmi singan orolning qurishi esa koinotning eng yomon tabiiy halokatlari qatorida tan olingan reytingimizning oltinchi o'rni don juan ko'liga tegishlidir antarktidaning g'arbiy qismida joylashgan rayt vodiysida shimoliy yarim sharning eng sho'r suviga ega bo'lgan suv havzasi joylashgan uning sho'rligi to'rt yuz ikki promilga teng bo'lib u o'lik dengiz suvining sho'rligidan oltmish besh promil va okeanlar sho'rligidan o'n sakkiz barobarga ko'p degani boshqa sho'r suvli antarktida ko'llari qatorida don juan ham hech qachon muzlamaydi hattoki uning harorati minus ellik uch darajaga tushib ketsa ham ko' ilk bor 1961 yilda vertolyotchilar don moro va jon higkilar tomonidan topilgan so'ng aynan ularning ismi sharafiga nom olgan tadqiqotlar paytida ko'l yer osti suvlari maskani sifatida qayd etilgan ko'l joylashgan rayt vodiysi juda quruq tabiatli va bu yerda kuchli shamol hamda quruq havo kuzatiladi aynan shuning uchun ham atrofdagi muzliklardan hosil bo'lgan ko'l suvi bug'lanib uzoq muddat davomida o'zida mineral moddalarni jamlaydi million yillar davomida rayd vodiysida quruq vodiylar kabi ma'lum sharoitlar saqlanib qolgan buning natijasida esa tuz va boshqa mineral moddalar konsentratsiyasi vujudga kelgan beshinchi o'rinda esa o'lik dengiz o'lik dengizi dunyoning eng chuqur gipergalin ko'li hisoblanadi bu yerdagi suv unda tirik jonzotlar hayot kechirishi uchun juda sho'rlik qiladi aynan shu sababli ham u o'lik dengiz deya atalgan ko'l yuzasi dengiz sathidan to'rt yuz o'n besh metr chuqurlikda joylashgan bu esa uning dunyodagi eng chuqur gipergalin ko'l bo'lishini ta'minlab beradi o'lik dengizning suvi tarkibida tuzlar miqdori sabab bu yerda cho'milish juda ham qiyin ammo oqim bilan suzish o'ta yoqimli yigirmanchi asr o'rtalarida isroilda joylashgan o'lik dengizi borlaridan injil o'ramlari topilgan ularning bir qismi bu yerdagi noyob iqlim sharoiti tufayli saqlanib qolgan o'lik dengizi shuningdek iordan mamlakatini ham chegaralab turadi ro'yxatimizning to'rtinchi o'rnidan talko'ra o'rin oldi ushbu ko'l filippin o'lkasida joylashgan va alohida diqqatga sazovor bu ko'l markazida vulqon nomi bilan ataluvchi orol bor vulqonning kraterida ham yana bir kichik ko'l bor ushbu kompleks ko'l ichida joylashgan orol ichidagi ko'l sifatida mashhur ushbu ajoyib ketma ketlik shuning o'zi bilan tugamaydi eng qizig'i kichik ko'l markazida vulqon point deya ataluvchi yana bitta mittigina orolcha ham bor ro'yxatning uchinchi o'rnidan balxash ko'li o'rin olgan balxash ko'li qozog'istonda joylashgan bo'lib u kattaligi bo'yicha dunyoda o'n ikkinchi o'rinda turadi ammo uning qiymatini oshiruvchi jihat bu emas ushbu ko'l suvining yarmi chuchuk suv teng yarmi esa sho'r suvdan iborat ko'lning ikki qismini eni uch yarim kilometr va chuqurligi olti metr keladigan ingichka yer bo'lagi ajratib turadi balxash ko'lining ham orol dengizi kabi qurib qolish xavfi bor ayni paytda uni suv bilan ta'minlab turgan manbalar o'zanini o'zgartirmoqda ikkinchi o'rinda ikki tomonga oqadigan tonlepas ko'li nomini ko'rishingiz mumkin ushbu noyob ekotizim kambodjada joylashgan va uni ko'l ham daryo ham deyish qiyin yilning quruq mavsumlarida tonlepas suvlari mekong daryosiga qarab oqadi musonlar paytida esa oqim shunchalar kuchli bo'ladiki suvni qaytarib ko'lga olib keladi natijada janubiy sharqiy osiyodagi eng katta chuchuk suvli ko'l hosil bo'ladi ko'l yiliga ikki marta o'z oqimini yo'nalishini o'zgartiradi va shu sababli hudud noyob tabiat rang barangligini ta'minlagan maskan sifatida yunesko biosferasi deya tan olingan reytingimizning mutlaq g'olibi baykal ko'lidir rossiyaning ushbu ulkan suv havzasi dunyoning eng qadimiy va chuqur ko'l hisoblanadi bundan tashqari u kattaligi bo'yicha dunyoda ikkinchi o'rinda turadi shu bilan birga suvi eng toza ko'l ham hisoblanadi noma'lum sabablarga ko'ra ko'l ikki yuz ellik million yil davomida suvini to'liq holatini saqlab qolishga erishgan bo'lib u o'zida butun yer yuzining yigirma foiz chuchuk suvini jamlagan ko'lda yashovchi jonivorlarning uchdan ikki qismini dunyoning boshqa hech bir burchagida uchratmaysiz ko'l yuneskoning xalqaro meroslar ro'yxatiga kiritilgan baykal osiyo markazida irkutsk viloyati va buryatiya respublikasi chegarasida joylashgan bo'lib janubiy g'arbdan shimoliy sharqqa tomon olti yuz yigirma kilometrga yarim oy shaklida cho'zilgan suv havzasining ini yigirma to'rt kilometrdan yetmish to'qqiz kilometrgacha o'zgarib turadi baykal tubi dunyo okeani sathidan bir ming bir yuz oltmish yetti chuqurlikda joylashgan suvning ochiq qismi esa yuz ellik olti metr balandlikda baykalning suv yuzasi maydoni o'ttiz bir ming yetti yuz yigirma ikki kilometr kvadratga teng bo'lib u belgiya va hatto niderlandiya maydoni bilan barobar keladi suvning ochiq qismi maydoni bo'yicha baykal dunyoning eng katta ko'llari qatorida yettinchi o'rinda suv yig'iladigan maydon ellik yetti ming kilometr kvadratga teng qirg'oq chizig'i uzunligi esa ikki ming kilometr ko'l o'ziga xos havzada joylashgan bo'lib har tomoni tog' cho'qqilari va tepaliklar bilan o'ralgan bunda g'arbiy qirg'oq tepalik va qoyalardan tashkil topgan bo'lsa sharqiy qirg'oq relefi tog'larning qiyaroq qismlariga to'g'ri keladi va qirg'oqdan o'n kilometr uzoqlikda joylashgan